Xohlasa 60 metrga 24 metrli obyektimiz mana firmalarni to'qib установкalarini qilyapmiz mana uni inshaalloh Xudo xohlasa. Zdaniyamiz uzunligi 60 metr, firmalarimiz 24 metrli to'qilgan. Turbalarimizni balandligi 13 metr, xorlarimiz 11.75 dan 75 ta to'qilgan, tepa past двойной. Mana firmalarimiz peshonasiga 5,5 metr chiqqan buni. Aziz obunachilar, kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekran raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli olib kelishini holatda qilib beramiz.